Assalomu alaykum. Ma'lumotlar bazasi kanaliga xush kelibsiz. Dunyodagi eng dahshatli itlar. Bolaligimizdan itlar insonni do'sti deb o'rgatishgan. Ha, haqiqatan ham shundaydir. Lekin dunyoda shunday itlar borki, ulardan uzoqroq yurgan ma'qul. Bunday it zotlari shunchalik xavfliki, ularni ayrim davlatlarda boqish qonun bilan taqiqlangan. Bugun sizlarning e'tiboringizga noto'g'ri boqilsa dahshatli yirtqichga aylanib ketishi mumkin bo'lgan it zotlari haqida ko'rsatamiz. Amerika bandogi Artur Conan Doyle asaridagi Baskervilli itini bu asar haqida suratga olingan filmlarda ko'rgan bo'lsangiz kerak. Bu it o'sha filmdagi itga o'xshaydimi? Ha, bu it sizni oyoq kiyimingizni yoki kaptogingizni o'ynab o'tirmaydi. Amerika bondogini pitbull hamda mastiv itini chatishtirish yo'li bilan jangchi it turini yaratish maqsadida hosil qilishgandi. Bu itni 1960-yillarda amerikalik veterinar hamda it o'rgatuvchi Jon Svinvord yaratgandi. Uni fikricha bu it ideal jangchi it bo'lishi kerak edi. U pitbulldagi tezlik, chaqqonlik, chidamlilik hislarini hamda mastivdagi kuch-quvvatni bir itda joy qilishni maqsad qilgandi. Kerakaki nechta ishlatgansiz? 3 ta ishlar. Soqolingizga ishlatgan 3 ta, real narsa. 3 ta ishlar 3 oyga yetdi aka. Telefoningizda rasm eskisi rasmimiz bormi? Bor. Shuni ko'rsataylik. Keling aka, mana rasmimizni ko'rsatamiz. 3 oy oldingi rasmlar mana. Haqiqatan bo'lmagan ekan soqol. 3 oyda mashinada o'tadigan ega bo'ldi. 2 yarim oyda. 2 yarim oyda ikki tomoningizni ko'rsatasiz aka. 2 yarim oyda shu holatga keldilar. 4-chisini olgan keldilar. Ishlatdilar. 3 oyda mashinalarga yetib keldilar aka. Moskva, Peterda dastavkamiz bor. Bir soat ichida yetkazib beramiz. Real narsa, haqiqat ko'rib turibsiz. Aslida esa bu hislarni o'rgatish oson kechmas ekan. Bu it jangchi it bo'la olmadi. Qo'riqchi it kabi tarbiya qilish esa juda mushkul edi. Shuning uchun ham hozirgacha bu it zotini aniq standartlari ishlab chiqilmagan. It o'rganuvchilar haligacha bu itlar ustida ish olib borishmoqda. Amerika it boquvchilar qo'mitasi bu it turini ro'yxatdan o'tkazishmagan. Bondoglarning asosiy jihati ularni jilovlab, bo'ysundirib bo'lmasligidadir. Ular mustaqil yashashni xush ko'rishadi. Bu itlarni boqishni oddiy odamlarga maslahat berib bo'lmaydi. Ularni tug'ilishlari bilanoq maxsus it o'rgatuvchilar qo'liga topshirgan ma'qul. Bundan tashqari bandoglar boshqa itlar hamda jonivorlarni umuman yoqtirishmaydi. Shuning uchun ham bu itlarni boqish Ruminiya, Shvetsariya, Amerika kabi ko'plab davlatlarda taqiqlab qo'yilgan. Bo'ri it. Tasavvur qiling, shunday it borki, u bo'ri kabi baquvvat, fe'li esa xuddi itlarnikidek. Insonlardan umuman qo'rqmaydi. Bo'ri it aynan shunday sifatlarni o'ziga singdirgan. Bu itlarni bo'rilar hamda itlarni chatishtirish yo'li bilan hosil qilingan. Oxirgi yillarda shimol taraflarda bu itlar juda ommalashib ketdi. Mutaxassislar bu itlarni boqishdan oldin yaxshilab o'ylab ko'rishni maslahat berishmoqda. Finlandiya hukumati bu itlarni boqishni reklama qilishni, olib sotishni ham umuman taqiqlab qo'ygan. Norvegiyada ham bu itlar taqiqlangan. Bo'ri itlarni qonida bo'ri hamda it qonlari aralashib ketgan uchun ularni fe'li turlicha, ya'ni bo'ri kabi yirtqich yoki it kabi muloyim bo'lishi mumkin. Shuning uchun ham bo'ri itlar yaralangan bolakay yig'isini ov qilingan o'ljadek, egasini esa raqibdek qabul qilishi hamda tashlanishi mumkin. Lekin bu itlarni yaxshilab tarbiya qilinsa, qo'lga o'rgatish mumkin. Shunda ham bir narsani unutmaslik kerak. Bu itlar hech qachon uy hayvoni bo'la olmaydi. Kanar dogi. Bu it Kanar orollarida yaratilgani sababli shunday nom berilgan. Kanar doglarini mastiv hamda 16 asrda ispaniyaliklar tomonidan orolga olib kelingan mahalliy qo'riqchi itlarni chatishtirish yo'li bilan hosil qilingan. Avvaliga bu itlardan qo'riqchi sifatida foydalanishgan. 20 asr o'rtalariga kelib esa ularni janglarda ham qo'llay boshlashgan. Kanar doglarini boqish Amerikaning ayrim shtatlarida, Bermud orollarida, Italiyada, Avstraliyada taqiqlangan. Eng dahshatlisi bu itlar og'riqni umuman his qilishmaydi. Fe'li ham juda o'jar. O'z vaqtida uyda kim xo'jayin ekanini itga
sezdirilmasa it odamga hamla qilishi mumkin. Kanar doglarini qo'lga o'rgatayotganda asosiy e'tiborni buyruqlarni so'zsiz bajarishiga qaratish lozim. Argentina dogi. Bu itlarni katta jonivorlarni ovlashda yordam qilish uchun yaratilgan. Argentina doglari o'nlab itlarni chatishtirish yo'li bilan olingani uchun ular juda ham tez, chidamli hamda kuchli bo'lishadi. Ko'pchilik insonlar bu itlarni muloyim deb aytishadi. Lekin mutaxassislar bu itlarni yosh bolalar uchun juda ham xavfli ekanini ta'kidlashmoqda. Qonida ovchilik hissi bo'lgani uchun boshqa hayvonlar bilan ham umuman do'stlashmaydi. Bu itlar salgina xavfni sezsa, raqibga nisbatan yirtqichlik hissi uyg'onadi va uni maydalab tashlaydi. Shuning uchun ham ularni boqish Buyuk Britaniya, Ruminiya, Ispaniya, Norvegiya, Isroil, Turkiya, Portugaliya kabi davlatlarda taqiqlab qo'yilgan. Neapol mastivi. Ochig'ini aytish kerak, bu itni tashqi ko'rinishi unchalik chiroyli emas. 2017-yilda bu it turidan bo'lgan Marta ismli kuchuk AQShda bo'lib o'tgan tanlovda dunyodagi eng xavfsiz it nomini ham olgan. Bu itlarni terisini bunday bo'lishiga sabab ularni jangchi it bo'lganligida. Jang paytida itni qalin terisi zirh kabi ishlagan. Itni ichki a'zolarga raqibni zarar yetkazishidan saqlagan. Bu itlar zerikib qolmasligi uchun doimiy tarzda mashg'ulotlar o'tkazib turish talab qilinadi. Bolalar bilan yolg'iz qoldirib ham bo'lmaydi. Bu itlar qadim zamonlardan beriga qo'riqchi it sifatida qo'llanib kelingan. Ular xavf tug'ilganida juda ham yirtqich jonivorga aylanadilar. To'g'ri tarbiya qilinganda esa oilani himoya qiluvchi muloyim jonivorga aylanadi. Shunday bo'lishiga qaramasdan ularni boqish Ruminiyada, Amerikaning ayrim shtatlarida, Singapurda taqiqlangan. Braziliya filasi. Mahalliy itlarni chatishtirish yo'li bilan hosil qilingan bu itni dunyodagi eng yaxshi zanjirlangan it deb atashadi. Filning qonida begonalarni yoqtirmaslik genlari joylashgan. Shuning uchun ham hatto ko'rgazmadagi hakamlarni ham bu itga teginishi taqiqlangan. Ularni noto'g'ri tarbiya qilinsa, ular boshqarib bo'lmaydigan yirtqich jonivorga aylanadilar. Bolaligidan tarbiya qilinganda esa ular oila himoyachisiga aylanib, har qanday xavfdan sizni himoya qila oladi. Mutaxassislar bu it hujumga o'tganidan keyin uni to'xtatib bo'lmasligini aytishmoqda. Shuning uchun ham fil itlari eng yaxshi himoyachi sifatida e'tirof etiladi. Ular o'z jonini xavf ostiga qo'yib bo'lsa ham raqibini yengadi. Fil itlarni boqish Daniyada, Buyuk Britaniyada, Ispaniyada, Norvegiyada, Turkiyada, Portugaliyada taqiqlangan. Tosa Inu. 19-asr oxirlarida yaponiyaliklar ham Toda Inu deb nomlangan mastiv itlarni yaratishgandi. Bu it jangchi it hisoblanadi. Negaki Yaponiyaning Tosa hududlarida haligacha it janglari o'tkazib kelinadi. Tosa Inular boshqa itlar bilan umuman do'stlashmaydi. Bolalar bilan ham yolg'iz qoldirib bo'lmaydi. Ularni yoshligidan maxsus it o'rgatuvchilar qaramog'ida boqqan ma'qul. Oddiy odamlarga esa bu itlarni boqish maslahat berilmaydi. Ularni boqish Fransiyada, Ispaniyada, Italiyada, Ruminiyada, Norvegiyada, Yangi Zelandiyada, Avstraliyada, Daniyada, Isroil hamda Turkiyada ham taqiqlangan. Pokiston budogi. Bu it turini ham jang qilish hamda yirik jonivorlarni ovlash uchun yaratilgan. Bu it zotini hech qaysi davlatda it turi sifatida ro'yxatga olinmagan. Ularni qo'lga o'rgatishni umuman iloji yo'q. Yosh bolali oilalarga bu itni boqish taqiqlanadi. Negaki u o'zidan ko'ra kuchsizroq bo'lgan jonivorlarga hujum qilishga odatlangan. Ular hech qachon insonga do'st bo'lmaydi. Shuning uchun ham ularni olib yurishda bir qadam oldinda yurgan ma'qul. Bu itga inson hukmdor ekanini anglatib turadi. Chao chao. Bu paxmoq itlarni yoqimdoy deb atarsiz. Aslida unday emas.
Чао-чаолар бегоналарни умуман ёқтирмайди. Бу итни 2000-йил олдин Хитойда яратишган. Шунинг учун ҳам улар жуда ҳам қадимий ит турлардан бири ҳисобланади. Улардан қўрқчи сифатида фойдаланишган ҳамда буддистлар эҳромида ҳам боқилган. Чао-чаолар болаларни ҳамда бошқа итларни умуман ёқтиришмайди. Питбил. Бугунги рўйхатимиздан даҳшатли Америка питбули ҳам жой олган. Бу итларни 300 йил олдин ит жанги оммалашиб борётган пайтларда яратилган. Ўша пайтлари уларни буқаларга қарши қўллашган. Ҳозирги кунда питбулларни боқиш Германияда, Данияда, Испанияда, Буюк Британияда, Норвегияда, Швейцарияда ҳам тақиқланган. Бу ит турини совуқ қурол билан тенглаштирилади. Улар кутилмаганда ҳужумга ўтишлари мумкин. Тўғри тарбия қилинганда эса оила ҳамда болалар учун ҳақиқий дўстга айланади. Фавқулодда вазиятларда питбуллар инсонлар ҳаётини кўп бора сақлаб қолганлар. Шу билан якун ясаймиз. Видео ёққан бўлса лайк босиб каналимизга обуна бўлишни унутманг. Хайр, саломат бўлинг.